Kechadan boshlab Koreya universitetlarida ofitsialniy tarzda universitet darslari boshlandi. Shu qatorda biz ham borib universitet darslari bilan tanishib, professorlar bilan tanishib, bir semestr davomida nimalar qilishimiz kerakligi haqida gaplashib oldik. Men sizlarga hozir kecha bo'lgan bir voqea haqida aytib bermoqchiman, chunki bu voqea meni ta'sirlantirib, ozgina hayratga ham soldi va bir ajoyib xulosani olishga ham yordam berdi. Bu voqea oddiy bir tugma orqali. Mana shu tugma sababli men o'sha voqeadan juda ham katta xulosa oldim. Bu xulosani men oldin ham bilar edim, lekin yana bir bor amin bo'ldim. Bu ya'ni nima? Kecha men o'qishga ketishdan oldin narsalarni yig'ishtirib, kiyimlarimni kiyib chiqib ketayotgan edim va to'satdan kurtkamning tugmasi uzilib tushdi. Shu bilan men tezda hali vaqtim bor-ku, shu tugmani tikib qolay deb igna va ipni qidirishni boshladim. Menda igna va ip albatta bor edi, chunki o'zimning soham fashion bo'lgani uchun bu fashion sohasidagilarni har bittasini uyda igna bilan ip hamisha topiladi. Lekin kerak paytda kerak narsa topilmaganidek menda ham xuddi shunday voqea bo'ldi. Qancha qidirsam ham topa olmadim va mayli universitetga kech qolmay deb ko'rinmaydi-ku deb shunday kiyib chiqib ketaverdim. Universitetga borishim bilan kursdoshlarim bilan ko'rishdik, gaplashdik va yangi yilda menga berilishi kerak bo'lgan sovg'a bor edi. Yangi yil paytida bizani vaqtlarimiz bir-biriga to'g'ri kelmay, uchrasha olmay sovg'amni ololmagan edim va bu sovg'ani kecha menga berishdi. Va bu sovg'a mana ajoyib shkatulka va buni ichidagi narsa haqida. Nima deb o'ylaysiz? Menimcha taxmin qilib bo'ldingiz. Kelinglar buni ochamiz. Tadam! Bu menga berilgan sovg'a edi, yangi yil sovg'asi va buni ichida menga aynan kerak bo'lgan igna va ip, shuningdek chiroyli qaychi va shu uchun kerakli narsalar bor ekan va tushunganingizdek bizga aynan nima kerakligini, aynan hozirda biz nimaga muhtojligimizni tepada turuvchi zot biladi va bizga aynan kerak vaqtda kerak narsani yuboradi. Agarda sizda biron nima ayni vaqtda o'xshamayaptimi, yo'lingiz ochilmayaptimi yo sizga xuddiki omad kelmayotgandek tuyulyaptimi, demak aslo tushkunlikka tushmang. Shunchaki ishoning, hamma narsani o'z vaqti bor va keladigan payti bor. Siz bunga ishoning, agar biron nima o'xshamadimi, demak uni ortida undanda ulkan, undanda yaxshi narsa kutib turibdi. Menda hamisha bunday narsalar takroriy tarzda bo'lgan va har safar amin bo'lganmanki, biron nima o'xshamadimi, demak buning ortida undanda go'zalroq, undanda kattaroq narsalar ro'y bergan. Shuning uchun sizlarga ham maslahatim, agar oldingizda qandaydir sinov keldimi yoki bo'lmasa biror mushkulchilik paydo bo'ldimi, shunchaki shu narsani qabul qilishga harakat qiling va kelajakda bundanda yaxshirog'i kelishiga astoydilchin qalbingizda ishoning va harakat qilishdan to'xtamang. Men sizlarga bugun aytmoqchi bo'lgan mana shu hayratlanarli tarzdagi voqea hodisa shulardan iborat edi. Aytmoqchi, bir qaychim bilan ham maqtanib qo'yib, bu qaychining chiroylisini qaranglar. Naqshlari ham bor ekan. Bu qaychi material uchun emas, odatda ip yoki kichik narsani kesish uchun. Ding ding.